Mehr, muruvvat, saxovat va birodarlik insonning ziynati. Xalqimizda muhtojlarga, boquvchisini yo'qotganlarga, jismoniy zaiflikka ega bo'lganlarga mehr ulashish, ularga ko'mak berish va e'tibor qaratish kabi olijanob fazilatlar bolalikdan tarbiyalanadi, bora-bora shakllantiriladi. Muhtaram davlatimiz rahbari rahnamoligida yosh ulug' insonlar va nogironlarni manzilli ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularga malakali ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatish, imkoniyati cheklangan shaxslarni yordamchi va reabilitatsiya texnika vositalari bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Har yili 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni mamlakatimizda keng miqyosda o'tkazib kelinadi. Joriy yil ham mazkur tadbirga alohida tayyorgarlik ko'rish maqsadida Qashqadaryo viloyat hokimligida yig'ilish bo'lib o'tdi. Ma'lumotlarga ko'ra, 1992 yil 14-oktyabrda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining qaroriga asosan 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni sifatida e'lon qilindi va tashkilotga a'zo davlatlarni har yili maxsus kun sharafiga bag'ishlangan tadbirlarni o'tkazishga chaqirildi. Shu yildan e'tiboran bu kunni tashkil etishga alohida tayyorgarlik ko'rib kelinmoqda. Viloyatda faoliyat yuritayotgan tashkilot muassasa rahbarlariga bu borada topshiriqlar berildi. Keling, siz ham qo'lingizdan kelganicha, imkoniyatingiz yetganicha mehr-muruvvat ko'rsatib, imkoniyati cheklanganlarga saxovat ko'rsating.